Ko'zlar intizor O'zbekiston yutishin kutsa, ming xil fikri bilan ular dardin his qilsa, bizni goldan keyin ular ham gol ursa, bundan ortiq asabiylik bo'lmasa kerak. Shovvozlarning o'yinidan yurak titrar. Muxlislar qalban biz yutamiz deb turar. Bizning jamoa albatta ularni yengar. Bundan ortiq hayajon bo'lmasa kerak. Xayollar ming aylanib maydonda kesib, biz yutamiz degan savol bag'ring ezib. Biz olg'a chiqamiz Xudo deb turib, bundan ortiq muhabbat bo'lmasa kerak. Bu o'yin penaltiga yetib borsa ham, qo'rquv bizni bag'riga olganda ham, bizga ishonch qolmaganda ham, biz g'olib vatandoshlar, bundan ortiq bayram bo'lmasa kerak. Olg'a, O'zbekiston!